Bugungi darsda biz Units bo'limida olgan bilimlarimizga asoslanib loyihamizni yanada yaxshilab olamiz. Dars rejamiga keladigan bo'lsak, u 2 qismdan tashkil topgan bo'ladi. Birinchi qismda biz to'g'ri unit tanlashni o'rganib oladigan bo'lsak, ikkinchi qismda loyihani to'g'ri unitlarga o'tkazib chiqamiz. Unda kelinglar darsimizni birinchi qismidan boshlaymiz va birinchi qism bu to'g'ri unit tanlash hisoblanadi. Hozirgi paytgacha biz bir necha xil unitlarni ko'rib o'tdik va endi bizda savol tug'iladi albatta. Qachon qaysi unitni ishlatishimiz kerak? Va odatda biz CSS hossamizga qarab to'g'ri unit tanlab olamiz. Quyidagi jadvalda ko'rishingiz mumkin, bizda CSS hossalar chap tarafda va ularning unitlari o'ng tarafda ko'rsatib o'tilgan va biz bu jadvalga qarab CSS hossalarimizga to'g'ri unit tanlab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Masalan, birinchi ko'radiganimiz bu font size va e'tibor beringlar, bu HTML element uchun, ya'ni root element uchun. Bu holatda biz umuman CSS hossasini ko'rsatmaymiz yoki ko'rsatsak ham uning qiymatini foizlarda ko'rsatib o'tar ekanmiz. Keyingi ko'radiganimiz bu font size, ya'ni bu boshqa elementlar uchun. U holatda asosan biz RAM, margin uchun ham odatda RAM, border uchun esa pixel. Chunki biz bilamizki, border uchun odatda 1 piksel qalinlik ko'rsatib o'tamiz va shuning uchun uni biz RAMda ko'rsatamizmi, pikselda ko'rsatamizmi, foizda ko'rsatamizmi, unaqa katta farq qilmaydi. Keyingisi esa padding. Bunga ham asosan biz RAM o'lchov birligini ishlatamiz. Keyingi ko'radiganimiz bu width, ya'ni kenglik. Kenglik uchun biz odatda foiz o'lchov birligini ko'rsatishga harakat qilishimiz kerak, lekin buning imkoniyati bo'lmasa VW, ya'ni viewport width. Agar buni ham iloji bo'lmasa, albatta piksellarda ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Height hossasiga keladigan bo'lsak, biz foizlar yoki da VH, ya'ni viewport height o'lchov birligini ko'rsatishimiz mumkin. Top, right, bottom, left hossalari uchun esa biz foiz yoki pixellarda ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Va oxir ko'radiganimiz bu border radius va border radius uchun biz pixellarda yoki da ramlarda o'lchov birliklarini ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, hozir biz jadvalga qarab loyihamizdagi o'lchov birliklarini to'g'ri o'lchov birliklariga o'tkazib olamiz. Unda kelinglar darsimizni ikkinchi qismiga o'tamiz va ikkinchi qism bu loyihani to'g'ri unitlarga o'tkazish hisoblanadi. Xo'sh, quyidagi CSS fayllardagi qiymatlar to'g'ri o'lchov birligiga o'tkazilishi kerak. Bular shared CSS, main CSS va contact CSS hisoblanadi. Va hozir biz sizlar bilan birgalikda bu fayllar ichidagi o'lchov birliklarini to'g'ri unitlarga o'tkazib olamiz. Unda kelinglar hozir biz to'g'ri unit tanlash uchun jadvalni ochib olamiz va kodga o'tib birma-bir unitlarni to'g'rilab chiqamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda bizda kod bor. Va bu esa loyihamizni hozirgi ko'rinishi hisoblanadi. Va boya aytib o'tganimdek, men asosan bu 3 ta CSS fayllar bilan ishlayman va bu fayllar ichidagi unitlarni to'g'rilab chiqaman. Unda kelinglar birinchi bo'lib shared CSS faylidan boshlaymiz. Qolgan fayllarni yopib turamiz va eng tepaga chiqib, endi esa bularni to'g'ri unitga o'tkazishni boshlaymiz. Xo'sh, demak, birinchi ko'radiganimiz bu margin 0. Bunga unit ko'rsatishimiz shart emas. Keyingisi esa width va bu pixellarda ko'rsatilgan. Jadvalga o'tadigan bo'lsak, widthimiz asosan foiz, viewport width yoki pixellarda ko'rsatish tavsiya etiladi va biz hozir buni pixellarda qoldiramiz. Pastroqqa tushamiz. Bu yerda endi letter spacing va ko'rishingiz mumkin, bu qiymat kichkina bo'lgani uchun bu ham border widthga o'xshab pixellarda qoldirgan tavsiya etiladi. Va endi esa bu yerda margin bottomni ko'rishimiz mumkin. Va endi biz buni albatta RAMga o'tkazib olamiz. RAMga o'tkazish qanday hisoblanar edi? Biz bilamiz, HTML elementimizga hech qanday font size hossasi ko'rsatilmasa, u brauzerning default font size qiymatini oladi va bu 16 pikselga teng bo'ladi odatda. Endi esa 10 ni 16 ga bo'lamiz va bu 0625 teng bo'ladi. Demak, biz endi buni 0625 RAM qilib ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar buni 0625 RAM deb yozib o'taman. Xo'sh, keyingisi esa pastroqda ko'rishimiz mumkin margin top. Endi buni ham albatta RAM ga o'tkazib olaman. 5/16. Buni nimaga bo'layotganimni bilasizlar, chunki bizda font size root elementimiz uchun 16 pikselga teng. Agar buni sizlar tushunmayotgan bo'lsangiz, bir necha dars oldin o'tgan RAM darsimga o'tib, buni yanada yaxshiroq tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu 0.32 taxminan.
Buni sizlar bemalol yaxlit ko'rinishga olib kelishingiz mumkin. Keyingisi esa font size. Endi 42/16 yozadigan bo'lsak, bu taxminan 262 RAM ko'rsatib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Va pastroq qo'chamiz. Endi esa bu yerda yana font size ko'rishimiz mumkin va 14/16 bu taxminan 0.87 RAM deb yozib o'tishimiz mumkin va endi esa paddinglarni o'tkazib olamiz. Birinchisi bu, albatta 20 ni 16 ga bo'lganimiz, bu 1.25 RAM bo'lsa, ikkinchisi esa bu albatta 40 ni 16 ga bo'lgan hisoblanadi va bu 2.5 RAM ga teng bo'ladi. Demak, buni endi biz birinchisini 1.26 RAM, ikkinchisini esa albatta 2.5 RAM deb yozib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi border radius, biz ko'rgan edik, border radius piksellarda yoki RAM-larda yozishimiz mumkin va men buni piksellarda qoldiraman. Keyingisi top, topni asosan biz foizlarda yoki piksellarda ko'rsatishimiz mumkin va men buni pikselda qoldiraman. Keyingisi marginal left. Marginal left esa 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 0.32 RAM yozishimiz mumkin va endi bu yerda albatta 0.32 RAM ko'rsatib o'taman. Width, height-ni qoldirishimiz mumkin yoki da height-ni albatta VH yoki da foiz ko'rinishiga olib kelishimiz mumkin, lekin men bu yerda piksellarda qoldirishni ma'qul ko'rdim. Blur-ni ham bu foizini o'zgartirmasak bo'ladi va border radius-ni ham biz albatta qoldiramiz. Pastroq qo'chamiz. Kingis position fixed width va bu yerda endi box shadow-ni ko'rishimiz mumkin va box shadow-ni bu qiymatlarni biz piksellarda qoldirishimiz mumkin, chunki bilasizlar, box shadow ekranimizni kengligi va uni balandligi o'zgarganiga qarab biz o'zgartirishimiz unchalik shart emas, shuning uchun box shadow-ni ham shundoq qoldirishimiz mumkin. Kengis width bizni ham qoldiramiz va bu yerda paddingni ko'rishimiz mumkin. Albatta, endi paddingni ham o'tkazadigan bo'lsak 0.625 RAM. Bu yerda ham 0.625 RAM yozib, endi bu yerda esa font size ham bor ekan. Bu 12 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak 0.75 RAM'ni ko'rishimiz mumkin va bu yerda albatta 0.75 RAM'ni yozib, mana men kerakli o'lchovlarni o'zgartirib chiqdim. Yana buni saqlab veb-saytga o'targan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin, veb-saytimizda deyarli o'zgarish bo'lmadi, lekin endi bizani ko'p xossalarimiz endi to'g'ri o'lchov birligiga ega bo'ldi. Endi albatta keyingi faylga o'tamiz va bu main CSS fayli. Birinchi ko'radiganimiz bu main banner va biz bu yerda min height'ni piksellarda qoldirishimiz mumkin, lekin bu yerda paddingni albatta RAM ga o'tkazib olamiz. 120 piksel bo'lamiz 16 ga. Bu 7.5 RAM va bu albatta birinchisi. Endi esa ikkinchisi bu 30 ni 16 ga bo'lamiz. Bu esa 1.87 RAM taxminan bo'ladi. Va endi buni albatta o'zgartirib chiqamiz. Bu yerga 7.5 RAM, ikkinchisiga 1.87 RAM yozib olamiz. Width foizlarda qoldiramiz. Bu yerda font size 16 piksel va biz bilamizki 16 pikselni 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu albatta 1 RAMni beradi va bu yerda 1 RAM yozib o'tamiz. Saqladim. Kings margin bottom bu 20 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak, 1.25 chiqishini bilamiz. Endi esa buni albatta 1.25 RAM ga o'tkazamiz. Letter spacingni qoldirishni ko'rib o'tdik. Endi bu yerda margin top va bu yana o'sha 20 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 1.25 chiqishini ko'rdik va endi buni 1.25 ga o'tkazib olamiz. Keyin ko'radiganimiz albatta bu 60 ni 16 ga bo'lish bo'ladi va bu 3.75 RAM chiqishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda endi men 3.75 RAM ga o'tkazib olaman. Endi margin bottomni ham xuddi shunaqa 20/16 bu ko'rdik. Tepada 1.25 ga teng bo'lishini va endi bu yerda ham 1.25 RAM yozib o'taman. Pastroq qo'chaman. Endi esa bu yerda font size 24/16 va bu 1.5 RAM bo'lishini bilamiz va bu yerga albatta 1.5 RAMni yozib o'taman. Keyingisi margin bottom. Bu 20 ni albatta 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 1.25 bo'lishini bir necha marta ko'rdik. Sizlar bu kommentni yozmasanglar ham bo'ladi. Men faqatgina buni qanaqa hisoblayotganim
ni ko'rsatish uchun yozib o'tyapman. Bu yerda ham endi kelaylik bu yerda yozmaymiz, chunki ko'rdik 20 ni 16 piksel esa 1 RAM bo'lishini ko'rdik. Endi esa margin top bu yerda 30 bo'lib 16 va bu 187 bo'ladi taxminan. Endi bu yerga albatta 187 ni yozib o'tamiz. Keyingisi padding top va 100 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak 625 bo'lishini ko'rdik. Endi esa bu yerga 625 RAM yozib width ni qoldiramiz va endi albatta padding ni o'tkazib olamiz. Birinchisi bu 5 bo'lib 16 va bu taxminan 0.32 RAM ga teng bo'ladi va endi ikkinchisi bor, bu albatta 10 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu esa taxminan 0.625 RAM ga teng bo'ladi. Buni o'zgartirib olamiz, 0.32 RAM va buni esa 0.625 RAM qilib o'zgartiramiz. Keyingisi margin right va 20 ni biz 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 125 RAM bo'ladi va bu yerda albatta 125 RAM yozib o'tamiz. Endi esa bu yerda yana font size xossasi bor, 27 bo'lib 16 va bu 69 taxminan RAM ga teng ekan, buni yozdim. Va endi bu yerda 69 RAM deb yozib o'taman. Margin bottom esa biz ko'rdik, bu 0.32 RAM ga teng bo'lar ekan 5 pikselimiz. Qolgan joyda o'zgarish yo'q. Bu esa 1 RAM va bu yerda 100 ni bo'ladigan bo'lsak, teparoqda ko'rgan edik, 100 ni bo'ladigan bo'lsak 625 ga teng bo'lar ekan. Bu yerda 625 RAM deb yozib o'tishimiz mumkin. Pastga tushdim va bu yerda font size, yana buni hisoblaymiz, 14 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak taxminan 0.87 RAM ga teng bo'lar ekan va bu yerda albatta biz 0.87 RAM ni yozib o'tamiz. Pastroqda line height va line height ni biz 27 pikselni ko'rgandik, 69 RAM bo'lar ekan. Bizani 27 pikselimiz va bu yerda shuni o'zgartirib qo'yamiz. Endi esa bu yerda margin top va 40 ni 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 2.5 RAM ga tengligini bilamiz va bu yerda albatta 2.5 ko'rsatib o'tamiz. Keyingisi 100 piksel. 100 pikselni ko'rgan edik va bu 625 RAM ga teng bo'lishini ko'rdik. Demak, bu yerda 625 yozib o'tamiz. Pastroq uchamiz. Bu yerda yana 2 ta 60 dan 16 ga bo'lamiz va bu 375 RAM va bu birinchisi albatta. Ikkinchisi esa 30 ni 16 ga bo'lgan holatimiz. 87 RAM ga teng bo'lishini ko'rdik. Endi bu yerda o'zgartirib chiqamiz albatta. Buni o'rnida bu va keyingisini o'rnida esa buni yozib saqlaymiz. Pastroqqa uchamiz. Margin right foizlarda ko'rsatilgan shunday qoldirsak bo'ladi. Keyingisi font size va 20 pikselimiz. Biz bildik 125 RAM ga teng bo'lishini va endi komentsiz ham shunday yozib ketaman. 125 RAM tezroq bo'lish uchun 125 RAM. Pastroqqa uchamiz. Keyingisi esa bizda font size 14 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu 0.87 RAM ga tengligini ko'rdik va 27 pikselni agar biz RAM larga o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 68 RAM bo'lishini ko'rdik. Pastroqqa uchamiz. Keyingisi esa 13 piksel va 13 ni biz 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu taxminan 0.81 RAM bo'lishini ko'rdik. Pastroqqa uchamiz. 100 piksel bu 6.25 RAM bo'ladi. Pastroqqa tushiramiz, tushiramiz. Endi esa bizda 50 piksel bor va 50 pikselni agar biz 16 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 3.12 taxminan RAM bo'ladi. Buni ko'chirib olib, pastigiga o'zgartiramiz. Pastroqqa uchamiz. Keyingisi font size 20 piksel. Bu 1.25 RAM. 4 piksel esa 0.25 RAM bo'lar ekan. Pastroqqa uchamiz. Keyingisi yana font size 14 piksel. Bu 0.87 RAM. Keyingisi ham ko'rishimiz mumkin. Bu 14 piksel 0.87 RAM bo'lishini va 27 piksel esa 1.68 RAM bo'lishini bilamiz. Pastroqqa uchamiz. 100 piksel bu 6.25 RAM bo'ladi. Biz bir necha marta ko'rdik buni. Pastroqqa uchamiz. Bu esa 3.125 RAM bo'ladi va men buni 3.12 deb yozib o'taman. Pastroqqa uchamiz. 40 piksel esa 2.5 RAM bo'ladi, 13 piksel esa 0.81
RAM bo'lar ekan taxminan. Pastroqqa tushamiz. 50 piksel biz ko'rdik, bu 325 RAM bo'lishini. Pastroqqa tushamiz, 10 piksel esa 0625 RAM bo'ladi. Pastroqqa tushamiz, tushamiz. Top 322 piksel, biz buni piksellarda qoldirishimiz mumkin. Pastroqqa tushamiz, height width foizlarda to'g'ri. Endi esa bottom leftni ham piksellarda qoldiramiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, piksellarda ham qoldirishimiz mumkin ekan va top leftni ham xuddi shunday, bottom leftni ham. Va endi bu padding top nuqtasiga bo'lsak, bu 625 RAM bo'ladi. 50 piksel esa 325 RAM bo'lishini ko'rib o'tdik. Width margin right foizlarda qoladi, box shadowni foizlarda qoldirishni ma'qul ko'rdik. Width esa yana foizda qoladi va bu paddingni o'tkazadigan bo'lsak, bu 87 RAM bo'lar ekan. Pastroq uchamiz, endi 14 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu 0.87 RAM bo'ladi. Va 30 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 187 RAM bo'lar ekan. Pastroq uchamiz. 5 piksel esa 0.31 RAM ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Pastroqqa tushdik. Bu yerda 3ta xossamiz bor ekan. 20 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, 1.25 albatta ko'chirib olib, pastga ham o'tkazamiz. 15 ni o'tkazadigan bo'lsak, taxminan 0.94 RAM bo'lishini ko'rdik. Demak, buni ham ko'chirib olib, bu yerga o'tkazishimiz mumkin. Va bu yerda bizda 27 piksel bor. 27 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 1.68 yoki 69 RAM ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Va yana 13 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 0.81 RAM bo'lar ekan. Keyingisi esa 100 piksel, biz ko'rdik 100 pikselni 625 RAM bo'lishini va 30 piksel esa oxirgisi taxminan 187 RAM bo'lar ekan. Saqladim. Veb saytga o'tdim. Mana ko'rishingiz mumkin, deyarli o'zgarishlar bo'lmadi, lekin hozirda bizani CSS xossalarimizga to'g'ri unitlardagi qiymatga ega. Xo'sh, endi oxiri ko'radiganimiz bu albatta contact CSS bo'ladi va birinchisi bu yana padding, bu 625. Keyingisi bu 20 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, 1.25 RAM bo'lar ekan. Endi padding 14 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 0.87 RAM bo'ladi. Margin top esa 0.625 RAM bo'lar ekan. Buni ham ko'chirib olib, pastiga 10 pikselni o'zgartiraman. Xo'sh, border radiusni qoldiramiz. Padding left 18 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, bu taxminan 1.12 RAM yozishimiz mumkin. 13 piksel esa taxminan 0.81 RAM bo'lishini ko'rdik. Pastroq uchamiz va endi bizda bu yerda padding right bar. Bu taxminan 0.94 RAM bo'ladi. Keyingisi ham xuddi shunday va bu 30 pikselni o'tkazadigan bo'lsak, 1.87 taxminan RAM yozishimiz mumkin. Saqladim. Mana bu faylimizdagi o'lchov birliklari ham endi to'g'ri unitlarga ega bo'ldi va endi bog'lanish ko'targan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin. Hozir bu yerda ham deyarli hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Mana ko'rishingiz mumkin, unitlarni to'g'rilab chiqish na qiyin emas. Faqatgina sizlar qanday o'tkazishni bilib olsangiz bo'ldi va men hozir bu yerda piksellarda ko'rsatilgan ma'lum bir unitlarni 16 ga bo'lib RAM ga o'tkazib chiqdim. Va 16 ni qayerdan kelganini bilamiz. Agar biz HTML elementimizga hech qanday font size xossasini ko'rsatib o'tmasak, u brauzerning default va ko'pincha 16 piksel font qiymatiga ega bo'lar ekan. Va endi slaydga qaytib o'tishimiz mumkin. Va mana ko'rib chiqdik, biz bu jadvalga qarab CSS xossalarimizni to'g'ri unitlarga o'tkazib oldik va men bu yerda yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Bu width ga yana yo max width, min width ni qo'shishimiz mumkin va height ga ham xuddi shunday max height va min height xossalarini ko'rsatishimiz mumkin va albatta biz height ni piksellarda ham ko'rsatishimiz mumkin ekan. Va mana bu jadvalni ko'rib, sizlar ham o'zingizlarning CSS xossalarini to'g'ri unitdagi qiymatlarga o'tkazib chiqishingiz mumkin va ko'rdinglar, bu unchalik qiyin emas. Agar biz boshidan to'g'ri unitlar ishlatadigan bo'lsak, keyinchalik bunaqa birma-bir o'tkazib chiqishimiz shart bo'lmaydi va shuning uchun har doim sayt qilayotganingizda qaysi unitni ishlatishni bilib, boshidan to'g'ri ko'rsatib ketishingizni tavsiya qilaman. Va biz darsimizni shu joyda to'xtatsak bo'ladi va biz hozir units bo'limini to'laligicha tugatib oldik. Va bu bo'limda olgan bilimlarimizga asoslanib loyihamizni yaxshilab oldik. Endi esa keyingi darsdan boshlab responsive design, ya'ni veb sahifamizni telefonda, planshetda, kompyuterda, boshqacha qilib aytganda har xil ekran o'lchovlariga ega bo'lgan devicelarda to'g'ri, chiroyli, qulay ko'rinishda foydalanuvchiga yetkazishni o'rganib olamiz.